Qizlar, judayam zo'r, mana shunaqa katta, kichkina o'lchamdagi shunaqa качественный sumkalarimizni arzon qilib qo'yib yubordik klientlarimiz uchun. Maza qilib olsanglar bo'ladi. Ushbu брендовый sumkamizni har xil расцветка lari bor. Hozir aynan shunaqa modeldagi sumkalar trendda, qizlar, bilsanglar agar. Maza qilib foydalanasiz. Ichlarida ремешок lari bor. Bularimizni mana shunaqa, voy, как раз mani obrazimga mos tushadigan rangi, qizlar. Oqiga mos, oq рубашка m bilan shimim и коричневый anaqasiga, jigarrangiga mos ремень im bilan oyoq kiyim вообще mos ekan, qizlar. Shunaqa qilib sizlar ham obrazinglarga moslab olsanglar bo'ladi. Narxlari 160 000, 180 000 emas, atigi 130 000 so'mdan. Keyin mana bularimiz ham 130 000dan ekan, qizlar. Чёткий sumka mana shu ham. Bir chiroyli. Ranglari bor. Unaqa katta emas, kichkina ham emas, zo'r. Xullas, bu qatorimizda 160 000 sumkalar ham bor.